Hazır mesela bizge tahdit küçeydi. Hazır ki künde, şu küllerde mesela uşa kadim eski Türkistanımızga, Orta Asya'mızga, Merkezi Asya'mızga. Hasaten Özbekistan'ga tahdit yine keçege müstemlekeçi devletten tahdit küçeydi. Hatta malama medeni tahdiden var bitti. Biz öyle bir yapız. İki kere tam anlanam. Öyle bir yapız ve onlar çapa çalı yaptı. Aman kalı yaptı ki. Ve küçeyi alıp bizi tazelerimizi bir yaptı. Yani niçin asırdan bir yaptı. Bunge gelip saç talasiga yok ki nima gapir talami nima bo'lsa ham idishni ichida unga tikilib olib salovatlar aytishdi u boshqalar bo'lib kelgan men ko'zim bilan ham ko'rgan odamman shuni bolaligimizda Qo'qon xonligi hududiga kirgan va bu yerlarni o'rgangan o'ris olimlari asarlarda yozib qoldirilibdi bu yerda debdi din qolmagan qarang Xayriddin ham aytayapti bular nimadir ushlab olib o'shanga sig'inayotibdi hammasi merosiga birdek vorismiz qozoq ham o'zbek ham tojik ham qirg'iz ham turkman ham qoraqalpoq ham Uyghur ham birdek vorismiz. Endi hozir nima bo'ldi? 5 ga bo'lib tashagandan keyin endi hamma o'zinikiga tortadigan bo'ldi. O'zlari urushib, o'zlarini himoya qilish o'rniga aka bilan ukani urushtirib omon qolmoqchi. Qanaqasiga biz buni ijobiy hodisa deymiz. Amir Temurni Boyazidga yozgan xatida shu jumla ham bor lekin aytadi biz ikki turk urushimiz yaxshi emas edi. Va hamma dindan olishimiz kerak degan g'oyalari bor. O'sha hind dinlari va Brahman, Brahmanlarning qizlariga uylarni boshqa qilib bo'yoki bir qorishiq bir narsa yaratmoqchi bo'lgan, uni ilg'or deyshadi. Ana shunga bizni qarashimiz qanday bo'lish kerak? Gap shu yerda. Mana bitta oilada agar miqyosda qaraydigan bo'lsak, bitta oilada serfarzand oilamiz, bu oila bo'lganmiz ilgarigi zamonlarda ayniqsa 5 ta, 6 ta aka-uka, opa-singillar bo'lgan va bular o'zaro ahil bo'lsa, qo'ni-qo'shni ham hurmat qilgan. Yoki shu qishloqda yoki shu shaharda obro'li e'tiborli bo'ladi. Agar o'zaro ahil bo'lmasa, mensimay qo'yadi. Qo'ni-qo'shni hech bo'lmaganda, masalan, o'zaro ahil kuchli bir qo'rg'on degani, ikki bosirib kira olmaydi degani. Endi bosirib kira olamiz degan kayfiyatga keladi hech bo'lmaganda. Ayrim toifalar akani qo'lga oladida, qo'ynini pishyong'oqqa to'ldiradi, pullab pishiradi. Ukani boshqasi battar bu nizo kuchayadi. Battar bir nizo kuchayadi va bu oila qulaydi, barbod bo'ladi degan. Bitta qishloq misolida agar bitta qo'ni-qo'shni misolida oladigan bo'lsak ham shunday. Holbuki biz ham milliy, ham diniy nuqtai nazardan aka-uka edik, birodar edik. O'zniki bilan urushishni oqibati ayanchli bo'ladi. Hamisha. Va tarixda juda ham ko'p bunaqa misollar juda ham ko'p. Amir Temurni Boyazid bilan urushishi ham xuddi shunday. Amir Temurni harbiy salohiyatini, kuchliligini, urushda qo'llagan yangicha usullari bilan, masalan, juda ko'p katta fillar bilan keladi bu yoqqa. Anadoliyaga qarab yurishni boshlaganda fillar bilan keladi. Bu Anadoliyadagi usullardan farqli usullar bilan keladi. Natija shunday bo'ladi, Amir Temur g'olib bo'ladi. Ya'ni Turkiston kelib yangi Turkistonda, ya'ni bular ham chunki shu Turkistondan chiqib kelgan birodarlarimiz, qardoshlarimiz, aka-ukalarimiz bo'lgan insonlarni ustidan g'olib keladi. Mana shu urushni nimasi bilan maqtanish mumkin? Maqtansak yaxshi ish bo'lmaydi, chunki bu aka-ukani urushidan maqtangan bilan barobar bu. Aksincha, bizning dunyoqarashimiz bo'yicha buni qoralaymiz demak. Bu yaxshi bo'lmaganini aytamiz, hech bo'lmaganda. To'g'ri ish bo'lmaganini. Hodisani tarix sahifasidan o'chirib yubora olmaymiz, ammo bahosini berishimiz kerak bo'ladi. Xuddi o'sha paytlarda Boyazid juda kuchaygan payti edi. Xuddi o'sha paytlarda u Yevropaga qarab yurish qilmoqchi edi. Ya'ni Yevropaga qarab yurish degani islomni yoymoqchi edi. Yoymoqchi bo'lib turibdi. Bu esa Amir Temur nimaga yoymoqchi bo'lib turibdi? Sharqqa, Xitoyga, Hindistonga yoymoqchi bo'lib turibdi. Lekin arzimas bir sabablar bilan shaxsiy desa bo'ladi. Shaxsiy kalandimoqlik asosiy sababi shu. Amir Temur xat yozadi, u qo'polroq muomala qiladi, bu ko'tarmaydi. Mana shunaqa bu shaxsiy adovat. Hech qanaqa buni na diniy, na milliy asosi yo'q bu urushda. Faqat shaxsiy kalandimoqlikdan iborat. Ikkala tomon ham kalandimoqligini oqibatida Boyazid yengiladi,
Amir Temur ham bu tomonga yurmaydi, kuchsizlanadi, Rossiya ham katta kuch yo'qotadi bu yerda ham va u sharqqa qarab yurishlari qolib ketadi. Din haqiqat haqni, ya'ni dinni yetkaza olmaydi, islomni yetkazish hech bo'lmasa shiori ostida bo'lsa ham bu g'arbga yetkaza olmay qoladi va natijada tarix g'ildiragi burilib ketadi. Endi masalan tasavvur qilsak, taxmin qilsak, unday bo'lmaganda nima bo'lardi desak, butunlay boshqacha bo'lardi. Agar Boyazid haqiqatda g'arbga qarab yurgan bo'lganida musulmon xalqlar bo'lardi ular katta ko'p qismi. Juda katta qismi musulmon xalqlar bo'lar edi va hozirgidek mana shunday nechta jahon urushi chiqardi, g'arbdan chiqdi. Bu narsalar chiqmas edi, boshqacha bo'lardi. Ya'ni boshqacha bo'lishi aniq edi. Dushman emas, do'st bo'lishi ham aniq edi. Bu Amir Temur ham bu tomonga borganda albatta boshqacha bo'lishi aniq edi endi. Unday bo'lganda bunday bo'lardi degan nimadan o'zi qochish kerak. Lekin afsus qilamiz, afsus qilamiz. O'sha urush bo'ldi va hech teskari natija berdi. Shuning uchun men bu yerda o'sha hodisaga bahona aytayapman. Mafkuraviy tomoniga urg'u bermoqchiman. Bizni hozirgi olimlarimiz esa Amir Temur deydi, Boyazidni sindirib, ya'ni tormor keltirib, Avropani Boyazidni zulmidan qutqardi deydi. Xuddi Rossiyani qutqardi degandek. Mana tarix kitoblarida bor bu. Jurnalistlarimiz shunday yozadi. Yozyapti. Buni olijanoblik deb o'ylayapti. Yomon tomoni shu. Eng yomon natija bergan tomoni shu. Bizning dunyo qarashimizni buzilgani shu. Biz o'zimizni milliy ko'z qarashimizdan kelib, milliy manfaatlarimizdan kelib chiqib aytmayapmiz bu hodisaga. Amir Temurni endi bu yerda boshqa tafsilotlar ham bor albatta. Bularni chetkadan gijizlaganlar kuchlar bor edi albatta. U masalan ikkalasini shaxsiy nimasini adovatini kuchaytirib, o'sha paytdagi mana Vizans bu hali Istanbul olinmagan Vizans imperatorlari bor, knyazliklar, kichkina-kichkina mamlakatchalar juda ko'p edi o'sha zamonda. Har birini qiroli bor edi, o'shalar boshqarar edi. Hammasi Amir Temur Boyaziddan xavf sezgani uchun Amir Temurga sig'inib kelib, unga pul berib, harbiy yordam beramiz deb, moddiy tomondan yordam beramiz deb gijizlashgan. O'zlari urushib, o'zlarini himoya qilish o'rniga aka bilan ukani urushtirib, omon qolmoqchi. Qanaqasiga biz buni ijobiy hodisa deymiz? Biz o'lib beryapmiz. Ikkala tomondan ham o'lib beryapmiz va ular chapacha olyapti, omon qolyapti keyin. Va kuchayib olib bizni ta'zirimizni beryapti. Mana necha asrdan buyon. Gap shu yerda. Agar dunyo urushlarsiz bo'lganida, dunyoda umuman bunaqa hodisa bo'lmaganida bu boshqacha, umuman boshqacha baholanar edi. Har bir hodisa. Ammo voqelik shuki, tarixda tarix urushlar tarixidan iborat. Tarixda bu narsa bor. Bu faqat sharqdan chiqqan nima emas bu. G'arbdanmi? Aleksandr Maqdoniyni, Iskandar Maqdoniyni esladik mana. G'arbdan chiqqan undan boshqalar ham Yuliy Sezar masalan. Bu narsalar ko'p endi. Napoleon masalan. Napoleon Bonaparte, fransuz masalan, dunyoni egallamoqchi bo'ldi, sharqni egalladi, musulmon mamlakatlar Afrikaning shimolini hammasini egalladi. Baqa o'risga qarab yurdi. Ya'ni bu zamonda odatdagi va oddiy hol deb qaraladigan narsa. Endi mana shu oddiy holda nima yetishmadi bizga? O'sha donolik, donishmandlik yetishmadi ikkala tomonga ham. Shaxsiy nimangni qo'y, g'ururingni qo'y. G'ururing poymol bo'lgan bo'lsa, yoki bo'lmasa atrofidagi maslahatchilar ham bu yoqqa yurish qilmasligimiz kerak deb aytish kerak. Ikkala tomonda hech bo'lmaganda agar nizo kuchayib ketib, ikkala tomon qarama-qarshiga duch kelgandan keyin ham hozirgi til bilan aytganda diplomatik yo'l bilan hal qilish kerak edi. Hal qilib joy-joyda ajrashish kerak edi. Chunki Amir Temurni Boyazidga yozgan xatida shu jumla ham bor lekin aytadi biz ikki turk urushimiz yaxshi emas deydi. Lekin itoat qildirish uchun aytadi. Buni haliga teng ko'rish uchun emas. Va narigi tomon ham kalandamonlik qiladi keyin. Mana shunaqangi shaxsiy nimalar ikkala tomonni ham aybi bilan ikkalasi ham o'z davrining eng buyuk shaxslari edi. O'z davrining eng buyuk sarkardalari edi. O'z davrining eng buyuk podshohlari edi. Va bulardan boshqa narsalar kutilgan edi, boshqa narsa kelib chiqdi. Va mana bunaqangi xatoliklardan ham iborat tariximiz. Va buni biz endi nima deb baholashimiz kerak? Ana shu xatomi xato deb baholashimiz kerak. Bunday bo'lganda to'g'ri bo'lardi deyishimiz kerak. Bu nimaga kerak bu? Bu kelgusi nasl tarbiyasi uchun kerak. O'zini o'sha qanday xulosalar chiqaradi, qanday o'rnaklar oladi. Buning uchun kerak bo'ladi. Birovni bahosi bilan o'rnak olsa qayoqda, o'zingizni bahoyingiz bilan o'rnak olsa qayoqda. Bu degani u endi ongi ham qalbi ham boshqacha boshqa qo'rg'on bilan qo'rg'onlanadi, ya'ni boshqa fikr bilan, boshqacha mafkura bilan osongina yengilmaydi.
gap shetda. O'sha tarix mustaqilligi, davlat mustaqilligini poydevorlardan biri deyotganimizning sababi shu. Hozir masalan bizga tahdid kuchaydi. Hozirgi kunda, shu kunlarda masalan o'sha qadim eski Turkistonimizga, O'rta Osiyomizga, Markaziy Osiyomizga, xususan O'zbekistonga tahdid yana kechagi mustamlakachi davlatdan tahdid kuchaydi. Har tomonlama madaniy tahdid ham bor bu yerda. Endi hozir yurtni balki eski zamondagi qurol bilan bosib olish mazur, lekin bizga qo'shilasan deyapti, kirasan deyapti. Tamom. Tahdid bu. Zo'ravonlik, zug'um bu. Bunga qarshi turadigan qobiliyatimiz juda kuchsizligining sababi shu. Tariximizni bilmaymiz biz. Tariximizga o'zimizni qalbimiz, o'zimizni ongimiz o'zligiga qaytmagan. O'shaning uchun osongina yaxshi edi, mayli bo'lsa bo'lardi, yaxshi nima bo'pti, qo'shib olsa nima bo'pti deydigan toifalarimiz bor. Ko'payib ketyapti bu toifalar afsuski. Mustamlakachilar bizni o'tmish sarkardalarimizni, podshohlarimizni, ulug' insonlarimizni qoralagan dedik. Biz ham hozir tanqid qilyapmiz ba'zi bir ishlarini. O'sha bilan bir xil bo'lib qolmayaptimi deb yanglish xayolga kelib qolmanglar. Bu yerda Amir Temurni ulug'lash lozim bo'ladigan buyuk ishlari juda ham ko'p. Amir Temur va Temuriylar qoldirgan madaniy merosni o'zi uchun ularni halqancha olqishlasa bo'ladi. Chunki juda ham yuksaldi bu davrda. Bu madaniy meros deganiga o'sha me'morlik ham kiradi, ilm fan ham kiradi, adabiyot ham kiradi. Hammasi kiradi. Bu jihatdan juda ham yuksak. Keyin bu shu mavoronahrda mana shunaqangi bir xalq borligini dunyoga ko'rsatgan. Masalan, Samarqandda hozir Amir Temur maqbarasini ziyoratiga butun dunyo keladi. Amir Temur desa butun dunyo biladi. Mana bitta shaxs orqali butun bir xalqni shani yuksalyapti. Bitta shaxsning nomi orqali. Nimaga? U shunday bir saltanat qurdi, shunday bir kuchli o'zidan o'zi bo'lmasligi bu. Ya'ni kuchli aqli bor, demak, tadbiri bor, salohiyati juda kuchli hamma tomondan. Atrofiga shuncha odamni ergashtiribdi degandan qo'ying, yarim dunyoni egalladi-ku. Hammasini qon bilan egallamagan. Mana shu taklif bilan ham egallagan. Taklif bilan itoatiga kirgan tamom. Endi qarshilik qilganlar bilan urushgan. Men o'sha urushlarni ichida ham ikkitasini misol keltirdim. To'xtamish xon bilan Oltin O'rdani yiqilishi nechog'li bizga foyda. Bu nuqtai nazardan qaraylik deyapman. Yiqilmaganda nima bo'lar edi? Bu nuqtai nazardan qaraylik. Chunki Oltin O'rda xuddi Temuriylardek, Temuriylardan oldin Oltin O'rda juda katta madaniy meros qoldirgan. Tarixni bir beshiklaridan bittasi. Ikkinchi misolim shu Boyazid bilan munosabati. Amir Temurni qilgan yaxshi ishlarini ichida bir ikkita shu achinarli, biz achinadigan yoki bo'lmasa shu bo'lmaganda yaxshi bo'lar edi degan ishlardan bittasi sifatida albatta aytiladi. Biz endi mustamlakachilar bizni ulug'larimizni qoralagan, biz faqat oqlashimiz kerak degan emas. Ya'ni bir yoqlama ketib qolmasligimiz kerak. Ular bir yoqlama ketgan edi, faqat qora loy chaplagan. Biz endi faqat oqlamoqchi bo'ladigan bo'lsak, u tarixiy adolat yuzaga chiqmaydi. Shuning uchun xolis milliy diniy ko'z qarashimiz bilan baholashimiz kerak. Bu xolisda esa kamchiliklari ham aytilaveradi, ulug' tomonlari ham aytilaveradi. Endi Amir Temurdan keyingi zamonlar ham xuddi shunday. Amir Temurdan keyingi zamonlar ham albatta mana yana bir Shayboniyxon yuzaga keldi. Amir Temuriylardan keyin Shayboniylar yuzaga keldi. Temuriylarni saltanati go'yo Hindistonda davom etdi. Bobur bilan. Boburiylar saltanati 330 yil etdi, Hindistonda Boburiylar boshqardi. Bu degani Temuriylar saltanati o'lmadi, tugamadi, faqat joyini ko'chirdi. Hijratda bo'ldi nimasi. Saltanat davom etdi. Samarqandga esa Shayboniylar keldi endi. Mavaronnahrga Shayboniylar egalladi. Shayboniylar bilan Temuriylarda orasida ziddiyat bor edi albatta. Lekin Sovet davri olimlari ham mana mustaqillikda ilk pallalarida ham Shayboniylar ko'proq salbiy ko'z qarash bilan baholanadi. Nimaga? Biz endi Zahiriddin Muhammad Boburni juda ham ulug'laganimiz uchun. Ham u shoir bo'lgani uchun, ham u yosh podshoh bo'lib turib, endi ishlari ham yaxshi. Boburnomani muallifi ko'p jihatdan Boburni ijobiy qahramon qilganimiz uchun Bobur bilan kurashgan Shayboniy salbiy bo'lib qolyapti. Lekin voqelikka bir xolis qaraydigan bo'lsak, ikkala tomonga birdek ko'z bilan qaraydigan bo'lsak, Boburni kamchiligini ham aytish kerak, Shayboniyni esa yutuqlarini ham aytish kerak. Shayboniylar ham u faqat nima edi? Erishilgan yuksak madaniyatni yer bilan bitta qildi emas, Shayboniylar ham katta meros qoldirdi. Eng katta ishlaridan bittasi
umuman o'zbek urug'larini birlashtirdi. O'zbek degan nomni ham o'sha siyosiy nimaga kiritdi desak bo'ladi. O'sha zamondan kirdi desak bo'ladi. Ya'ni xolis baholaganda mana bir tomon qora, bir tomon oq deb baholasangiz haligindek bo'ladi. Bittasini maqtadingizmi, ikkinchisini qoralaysiz. Aksincha xolis baholaganda yaxshi tomoni ham aytiladi, afsuslanarli tomonlari ham aytiladi. Masalan, yana bitta misol keltiraman men Boburiylardan. Zahiriddin Muhammad Boburdan keyin Humoyun podshoh bo'lgan. Humoyundan keyin Aurangzeb bo'lgan. Ya'ni shunday deb ketadi. Aurangzeb bilan Akbar shaxsiyati tortishuvli. Xo'p, biz qanday qarashimiz kerak? Tortishuvli degani bunday. Akbar ulug'lanadi dunyo tarixchiligida. Aurangzeb reaksion, hech bo'lmaganda mana shu sovet olimlari buni reaksion podshoh deb faqat salbiy tomoni aytiladi. Akbar esa ulug'lanadi. Bizning adabiyotimizga ham kirib ketdi-ku bu. Adabiyotimizga ham kirib ketdi. Akbar ulug'langan asarlar paydo bo'ldi, boshqa bo'ldi. O'sha mafkurani ta'sirida, begonani mafkurasining ta'sirida bo'ldi bu narsa. Ahvol buki, masalani ildiziga qaraydigan bo'lsak, nimaga Akbarni ulug'layapti desangiz, Akbarda diniy dinni qattiq ushlamagan. O'shaning uchun uni progressiv deyishadi ular. Chet tilida aytganda. Ilg'or. Dinni ushlaganda esa reaksion deyishadi. Salbiy. Qoloq. Aurangzeb taqvodor bo'lgan. 49 yil podshohlik qildi Hindistonda. 49 yil. 49 yilda shunday bir adolat o'rnatdi. Adolatning timsoli o'zi. Masalan, podshohlikdan oylik olib yashamadi. Mana nimaga Aurangzeb deyiladi? O'sha kasbidan, kashtachilik bilan. Kashta tikib, shuni sotib bozorda tirikchiligini shundan qilgan podshoh. 40 yil. Holbuki juda katta hududni podshohi, saltanatni, sulton. A bunga bundan o'rnak olib qolmasin deydi-da, uni keyin o'sha dinda ushlagan, qattiq ushlagani uchun, taqvodor bo'lgani uchun va keyin mamlakatda siyosatini ham diniy yo'l nuqtai nazar bilan boshqargan bo'lgani uchun uni reaksion deyishadi. Chunki dinni reaksion deganida, dinni dushman deganida sovet mafkurasi. Akbarni esa bo'shang qo'ygani uchun va hamma dindan olishimiz kerak degan g'oyalari bor. O'sha hind dinlarida mana brahmanlarning qizlariga ham uylanib boshqa qilib go'yoki bir qorishiq bir narsa yaratmoqchi bo'lgan, uni ilg'or deyishadi. Hozir ham bunaqangi harakatlar bor. Ana shunga bizni qarashimiz qanday bo'lish kerak? Gap shetda. Bizni qarashimiz boshqacha bo'lish kerak va to'g'ri bo'lish kerak. To'g'ri baholashimiz kerak. Buni Jawaharlal Nehru 50-yinchi yillarda podshoh bo'lgan Hindistonning mustaqilligidan keyingi ikkinchimi, podshoh uchinchimi? Jawaharlal Nehruni Hind tarixi degan kitobi bor. Hind tarixida nimalarga, Boburiylarga umumiy hisobda yaxshi baho beradi. Holbuki Boburiylar Hindistonni egallagan, lekin Jawaharlal Nehru Boburiylarga va ularni adolatiga juda yuksak baho bergan shu kitobida. Shaxsiy xususiyatlarini ham yozgan va qilgan ishlarini ham yozib turib juda yuksak baho bergan. Hech bo'lmaganda ana shu Jawaharlal Nehruni qarashi bilan qarashimiz kerak u voqealarga. Mana masalan, keyin bu tomonda o'zimizda qolgan Movarounnahr deganda bu keyinchalik Shayboniydan keyin sekin-sekin bo'linish bo'ldi. Shayboniylarning avlodlari Buxoro amirligi paydo bo'ldi. Buxoro amirligi, undan keyin Buxoro amirligidan mustaqil bo'lib Qo'qon xonligi ajralib chiqdi. Eskidan Xorazm shohlari ananasi va o'sh qilib Xiva xonligi qaysi birinchi, qaysi ikkinchi bo'lishdan qat'iy nazar, xullas Movarounnahr 3ga bo'lindi. 3ta xonlik, 3ta davlat bo'lib qoldi. Bu ham tarix endi. Bo'lmasa yaxshi edi, lekin voqea bo'lindi, tamom tarix bo'ldi. Endi bular alohida-alohida davlatchilik tashkil bo'ldi, falon bo'ldi, qismadan bo'ldi. Mana shu hodisaga sovet tarixchilari bizga qanday taqdim qilardi? Bilasizmi nima der edi? Turkiston bo'linib ketgan edi, parokanda bo'lib ketgan edi, buni mana ruslarning kelishi bilan birlashtirdi deyar edi. Mana shu ruhda o'stirgan. Hozirgi yoshlarga ham aytsangiz shunday deydi. Aytyapti bu gapni. O'qiyapmiz gaplarini. Bo'linib olib bir-biri bilan urushar edi, keyin hamma birodar bo'ldi. Yo'q, unaqa emas. Albatta, 3ga bo'linib ketgan edi, u yaxshi emas edi. Ammo sovet buni 5ga bo'lib yubordi. 3ga ham emas. Mana hozir 5ta davlat hosil bo'ldi o'rnida. Nimasi qaysi biri nima? 3ga bo'lingani kamroq edi-ku. 3ga bo'lingani ham hudud hozirgidan katta edi. 5ga bo'lib tashadi. Va uni sekin-sekin bitta xalqni bo'lib tashladi desak bo'ladi. Chunki ming yillardan buyon birga yashab kelgan. Davlat talashmasdan, boshqa talashmasdan, mavqe talashmasdan. Ya'ni bu hududlarda merosiga birdek vorismiz.
Qazaq ham, O'zbek ham, Tojik ham, Qirg'iz ham, Turkman ham, Qoraqalpoq ham, Uyg'ur ham birdek varismiz. Endi hozir nima bo'ldi? 5 ga bo'lib tashagandan keyin endi hamma o'zinikiga tortadigan bo'ldi. Hozir ziddiyatni kuchaytirib ketdik-ku. Mana buni bu tomonni aytdim. Bu mana shu mafkurasi. Mafkurani o'nglash kerak degani shu. Mana shu nuqtalar uchun kerak bo'ladi. Hozir hammasi o'zini tomoniga endi hozir millatchilikni kuchaytiryapti va dushmanga aylantiryapti. Bir paytlar 1000 yil birga yashab kelgan, ahl inoq bo'lib, biri ustoz, biri shogird bo'lib kelgan xalqlarimizni bitta tilli yana, bitta harfli, bitta yozuvli, bitta tilli xalqni, bitta dinli xalqni, xalqni hozir bo'lib tashab, beshga bo'lib tashab, oralarda tuproq uchun ham urushlar boshlanib ketdi mana. Kechagina mana Tojikiston, Qirg'iziston orasida nima uchun urush bo'ldi? Bu tuproq uchun. O'qishloq seniki, meniki. Buning uchun urushlar boshlanib ketdi. Tarix uchun boshlanib ketadi. Ahmad Yassaviy kimniki, menikimi, senikimi? Navoiy kimniki, Buxoriy kimniki? Bu mana shunaqa. U uchtaga bo'linib ketgan zamonda ham u bitta hammamizniki edi. Hech kim ajratmagan edi ulug'larimiz ayniqsa. Amir Temurni ham hammamizniki deyardik. Hozirchi? Hozir endi 5 ga bo'lib, chunki hamma o'zini tarixini ulug'lash kerak bo'ladi, tarixiy shaxslar kerak bo'ladi va ilmni soxta tomonga burib yuborildi. Ilmni bemaza tomonga oxiri bek bo'lgan tomonga burib yuborildi ilmni yo'lini. U tomonni kovlashtiradi endi. O'ziga tegishli bo'lgan bitta nuqtani topolsa-da, shuni ko'tar-ko'tar qilsa-da, o'ziga tegishli ekanini isbotlasa. Ma'noda O'zbekiston bunday qilsa, Qozog'iston bunday qilsa, faloni Qirg'iziston bunday qilsa, bunday qilsa. Bu dushmanchilikka olib keladi, bu tortishish. Yagona hammasini hammamiz yaratganmiz. O'sha madaniyatni birgalikda yaratganmiz. O'sha saltanatlarni birgalikda qurganmiz, davlatlarni. Chunki turk millati dunyoda mana 16 ta eng katta imperatorlik hozirgidan butildim men nimaga aytayapman? Miqyosini shu imperatorlik desa katta deb tushunib qolgan uchun aytayapman. Saltanat juda katta davlat qurgan millat. Bu degani Usmonli Turkiy degani emas. Hamma kiradi bunga. Shu jumladan Turkiston turklari, Movarounnahr turklari ham kiradi. Chunki 5 o'sha 16 tani 5-6 tasini biz tuzganmiz, biz ota bobolarimiz tuzgan. Ya'ni buni shularda ham shularda hammamiz baravar ishtirok etganmiz. Mana shunday qilib mafkurani shu asosga qursak, eski aloqalarimiz uzilmaydi, qo'porilib ketmaydi, uzilmaydi, buzilmaydi. Ya'ni bir-biridan qochish harakati ketyapti hozir. Bir-biriga intilish o'rniga bitta bo'lib kelgan narsa. Bu ayanchli tomoni. Ana nimaning oqibatida bizni miyamizga singdirgan, mana shunaqa deb singdirgan oqibatda va bizni 5 ga bo'lib tashab, har birimizga alohida imlo, alohida nimani yaratganini hisobiga shunday bo'lib ketdi. Va buni o'ylab qilindi. O'sha mustamlakachilik siyosatining bitta nimasi u, yo'nalishi. O'ylab, ataylab qilindi. Ertadan keyin balki biz chiqib ketib qolarmiz. Abadiyga kelgan bo'lsak ham bilib bo'lmaydi, chiqib ketib qolamiz. Ammo bu yerda doimiy nizo qoldirib ketish kerak. Doimiy kelishmaslik kerak, birlashib qolmasin bizga qarshi. Buni oldindan 100 yil burundan buni nimasini zaharini quyib ketdi bekka. Shunday bo'ldi. Shuning uchun ham mafkuraviy mustaqillik nihoyatda kerak bo'ladi. Endi mana bitta xonlik. Men o'zim o'sha tomondan bo'lganim uchun Qo'qon xonligi tarixidan bir-ikki misol keltiradigan bo'lsam, 200 yilcha davom etdi. Buni 100 necha yil davom etdi? 170 yilcha bu xonlik. Lekin har holda davlat bo'ldi, har holda tarix qoldirdi, madaniy meros qoldirdi. Bu yerda ham mana shoirlar, adiblar yetishib chiqdi, boshqa bo'ldi. Ayniqsa Umarxon davrida ancha yuksaldi. Xonlar bu xonlikni quruvchisidan tortib oxirgi xon Xudoyorxongacha bo'lgan. Shu xonlarga munosabat qanday bo'lish kerak? Xolis bo'lish kerak, albatta, gap yo'q menga. Xo'p, xolis degan so'zni o'zi qorilash kerakmi, oqlash kerakmi degan narsaga ehtiyoj qoldirmaydi. Xolis bo'lsa bo'ldi. Har bir ishini o'rganib, tarixiy bahosini berilsa, o'z o'rniga qo'yilsa, uni shaxsiyati bir shaxs sifatida yuzaga keladi, kamchiliklari bilan, yutuqlari bilan. Qoraladigan bo'lsak, yutuqlarini ko'zga nimaga olmagan bo'lamiz, e'tiborga olmagan bo'lamiz. Faqat oqlashga o'tib ketadigan bo'lsak, unda kamchiliklarini kamchiliklarga ko'z yumgan bo'lamiz. Ikkala holda ham xato qilamiz. Shuning uchun xolis qarash kerak. Mana xolis qaramaganini oqibatida. Deylik, Umarxon har holda Sovet davrida ham shoir bo'lganiga, biroz nima qilganiga bilmayman. Sovet davrida nimaga Umarxonni ham kitoblari chiqqan Amiriy tahallusida she'rlar yozgan va uni maqtaydigan so'zlar ham yozilar edi. Uni xotini Nodira begim ulug'lanar edi endi. Nodira begim ulug'lanardi. Undan nimaga o'sha haligi bir dardchil joylarni topib sharhlanar edi.
go'yoki xalqni dardini ko'tarib chiqqan, o'zi saroy xonni xotini bo'lsa ham xonga nasihat o'rinda aytilgan degan nimalar bilan endi bahona ko'p, turli bahona ko'p oqlanar edi to'la. Ammo Umarxon ham 100% pipalab tashlanmagan, uni o'sha she'rlari haqida gap bo'lardi. Lekin Umarxonda akasi Olimxon Zolimxon degan ot chiqargan. Uni zolim deb ot berishgan. Endi bu xalq orasidan chiqib, buni musamlakasida berdi demayman. Ya'ni fikr qaytdan paydo bo'ldi deyman. Olimxon davrida din nihoyatda buzilib ketgan edi. Men ozgina ko'p o'qidim demayman, olimlarimizdan uzr so'rayman. Biladiganlar meni o'nglashsin. Lekin o'qiganimdan chiqargan xulosam shuki, din juda ham buzilib ketgan. E'tiqod juda ham buzilib ketgan. Har xil narsalar urf-odatlar kirib ketgan dinga. Buni shayxlardan biri unga shularni to'g'rilamasa bo'lmaydi deb nasihat qiladi. Ulardan bittasi nima? Buzilishiga sabablardan bittasi soxta ishonlar ko'payib ketgan. Soxta sayyidlar deylik, hammada shajara, hammada payg'ambar avlodiman degan qo'lda nima bor va hamma o'zi qanchadan odamni ergashtiraveradi. Nimaga? Musulmon xalqi payg'ambar alayhisalomning avlodlari bo'lsa hurmat qiladi. Ammo bu haqiqiy avlodmi yo'qmi? Buyog'i u boshqa masala, unga qaramaydi chunki omma uni isbotlab o'tirmaydi-ku. Tamom, sayyid ekan deydi. Qaynisa qo'lida shajarasi bo'lsa. Bular juda ko'payib ketgan. Bular hammasi har yoqqa tortgan. Ishga, ya'ni davlatni yuritishga xalaqit qila boshlagan. Bu fikr degani bu. Xilma-xil tariqatlar ko'payib ketgan. Payg'ambarimiz alayhisalomni muborak mo'ylari deb turib, sochdiru, soqoldandir, juda ko'payib ketgan. Mo'y muborak deyiladi. Mo'y muborak deyiladi va bu unga sig'inish paydo bo'lgan. Kimda o'sha bo'lsa, o'shani atrofida endi qanchadan-qancha odam, u endi nima demoqchiman? Bu yerda din emas, ko'proq shaxsiy nafslar rohatlangan. Ya'ni ergashuvchisi ko'p, boshqasi ko'p, itoatda turish, hajga boradi, o'shadan bitta mo'y muborak sotib oldim deydi, olib keladi, ko'payaveradi. Va keyin shunaqa ekanda unga kelib salovat nimaga o'sha soch tolasiga yoki nimaga bir tolami nima bo'lsa ham idishni ichida unga tikilib olib salovatlar aytishdi, u boshqalar bo'lib kelgan. Men ko'zim bilan ham ko'rgan odamman shuni bolaligimizda. Bittasi bizda masalan, bizni oilamizda o'tib kelyapti o'sha 100 yil, 200 yildan buyon mo'y muborak nomida shunday turibdi. Ya'ni bu men tarixdan o'rgandim. Bu hatto o'ris olimlari ham yozgan. O'sha Olimxon davrida undan oldinroq Qo'qon xonligi hududiga kirgan va berlarni o'rgangan o'ris olimlari asarlarda yozib qoldirilibdi. Bu yerda debdi din qolmagan. Qarang, g'ayridin ham aytyapti. Bular nimadir o'sha olib o'shanga sig'inayotibdi hammasi. Hozir ot esimga kelmadi o'sha sayohatchi olimni. Lekin xuddi shunday deb yozilgan. Olimxon bularni o'rgandi, o'rganishga buyruq berdi va soxta deb topganlarini hammasini jazosini berdi. Va buni meni nazarimda o'shalar Olimxondan jabr ko'rganlar qo'ydi bu otda. Olimxon zolimxon qilib. Va hali qofiyadosh bo'lganiga xalq orasiga singib ketib qoldi. Holbuki Olimxon bu dinni tozalamoqchi bo'ldi bitta narsasi. Bu o'zi dindan chiqib ketdi degani emas, bu mana o'zi ham tariqat odam edi. Mana oxirida o'zi o'sha nimadi tariqatini davrasida zikr paytida pichoqlangan o'zi. Endi qanaqa qilib zikr tushgan, qanday qilgan uni men baholamayman. Ammo lekin tarix hodisa shuki, o'shanday hodisada mana pirlari bor, boshqalari bor va muridlar, sulhlar davrasida xon ishtirok etyapti, zikr paytida shuni pichoqlashdi. Orqadan qo'yilib. Kim? O'shini oldi ular. Soxtalar, qalbakilar. Va ulardan tozalay. Ikkinchi bitta katta ishi bor. Uni ham o'qib men hayron qoldim. Qurol sozlikni juda yuksak nimaga chiqargan ekan Olimxon. Mana qurol sozlikni mahalliy sharoitimizda masalan zambaraklar chiqargan, boshqalar qilgan va buni yo'lga qo'ygan. Bu sovet davrida nima bo'ldi? Bu tarixga qarashda hammasi qoralandi, yaxshi tomoni aytilmadi. Shuning uchun mana bugun biz bu o'zimizni yaqindagi xonlarga ham qaraganimizda shu oxirgi Xudoyorxonga kelguncha ham mayli xonlikni tashlab ketdi, mana hozir gubernatorga o'zini joni uchun jonini saqlashi unday qildi, bunday qildi deb ayb taqaymiz. To'g'ri ayb, to'g'ri kamchilik, lekin bundan boshqa iloji ham yo'q edi, majbur edi, tamom. U Toshkent gubernatorligi Xo'jandni ham olgandan keyin Qo'qonda nima qoladi? Xo'jand darvoza bo'lsa,
vodiyni bitta o'zi qoladi kichkinagina. Bu yerda ham fitnalar boshqalar boshqara olmaydi, xonlik tugatiladi u. U shu bu yog'i Oxmachtu, bu yog'i Qashqarlargacha hududga hukm surgan xonlik bitta Xo'jantdan u yog'ida kichkinagina bir joyda bu qolishi bu davlat emas u. Bir tuman yo bir viloyatga aylanib qolgan edi. U gubernatorlikka to'la itoatda edi. Yana buning ustiga boshqa iloji ham yo'q, tashlab ketishga majbur edi. Ya'ni mana shunaqangi umumiy tarixiy voqelikdan turib baholashga o'rgansak, o'zimizni tariximizga o'zimiz ega bo'lsak, unda biz haqiqiy o'zimizni davlat, milliy mamlakat mustaqilligiga erishgan bo'lamiz. Tarix omonatdir, deydilar. Omonat mas'uliyat demak. Oqni oq, qorani qora deya o'tmuş voqealarni asl holida bayon etish demak. Milliy o'tmishimizni soxta tarixlardan tozalash, haqiqatni qaror toptirish demakdir. Afsuski, umuman Turkiston, xususan O'zbekistonning Amir Timurdan keyingi davr tarixi hanuz ro'y-rost va tartibli ravishda o'rganilmadi. Hatto eng yangi tariximiz ham davr siyosatining ohangiga moslashtirilgan. Bularni ham qo'ya turing, mustaqillikning birinchi yarmini ham xolis siyosiy baholay olmadik hali. Ushbu yangi loyihada el suygan adib Nurulloh Muhammad Ravxon nuqtai nazaridan turib, ana shu kemtikni biroz to'ldirishga urindik. Bunda siz adibning bu kunlar asari asosida hali ham kechagi kunlarga aylana olmayotgan bu kunlar haqida o'tli mulohazalari, hozirda ayniqsa o'rni bilinayotgan milliy mafkura haqidagi teran mushohadalar bilan tanishasiz. Bu yerda bildirilayotgan fikrlar asr shohidining asl mulohazalaridir.